Assalomu alaykum, yalang'oyoq, nima gap? Ha, bugun sizlar bilan bir open case qilib beray dedim-da. Ha, bu kambag'al sizlar open case qilolmaysizlar-ku, mana taqqa mana shu beraman, mana shu ber, iltimos, bu safar bir safar ko'raylikchi. Nima tushib berar ekan? Voy amingaski. Tushgan narsasini qaranglar, ey. Yomon chiqar odamsizlar-da. Nima deb duo qildinglar, billah tushgan narsasi. 17 18 tani Telegram kanaliga obuna bo'lganga tekin keysini tushirib oluvdingiz. Shu ekan zapisda o'qigan paytim. Mana tushmaydi, ikkilam qorami bilasizlardi. Yomon qora bir ko'tlang sasib ketgan odamsizlar-da. Afu bo'lmanglar. Tashon bermayapti-ku. Bu yaxshi, yaxshi. Nima dedi? Mana ekan zapisda o'qidingmi, omad keladi o'zi. Ma ochaylik undan ham bir. Sog'indim. Keys lekin zo'r keys. Behazil aytyapman, zo'r keys. Go. Mana shu bersam. Voy, uning o'tganida yaxshi edi-da, billah. O'tganida yaxshi edi. O'tmaganida ham, o'tganida ham normal edi. O'tmaganida ham, o'tganida ham normal narsalar bor edi. Chiqarib oshaveraylik. Bir gap bo'lyapti. Voy. 11 ta. PUBG'da Nubastik degan keys bor. Shuni ochaylik qani. Hozir bu pas endi narigi akkauntimni ham kirib ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Bu pas 21. Maqtanib o'tirishim kerak baribir endi. Bu akkaunt omadsiz to'g'rig'i. Bitta hozir Telegram keysda 11 talik narsa tushdi. Shu 11 talik narsa tushdi. 18 talik narsa tushdi deganim. Bitta yuqori xavf bilan ketdik. Bitta mana shuni ikkalasini bitta tushib, bitta erib bo'lmaganim yarmini. Voy voy voy. Billah. Mana shunday payt vaziyatda chiqib ketishni o'rgataman. Hech kim o'rgatmaydi bunaqa narsani sizlar. Qaranglar, ey. Qaranglar, ey. Bitta betga, bitta betga. Ko'rasizlarmi? Bunaqa odamni miyasi ishlamaydi. Hozir borib nima qilaman? Yana o'sha 5 talik keysni ochaman. Aytgancha kommentariyaga nima keys ochib qolish, nima keys ochishimizni yozib qoldirib ketinglar. Bu kunimiz bor, endi prosta endi kichkina open case qilmoqchiman. Hech kim open case bor, cho'tki. Qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. 7. Yaxshi. Kichkina open case bo'lyapti, xudo xohlasa поддержка bo'lib tursanglar, like hammasini bossanglar, endi moneta tashlab bo'lsa ham open case qilamiz. Hozircha endi pul yo'q deganday, muammoga endi o'zim ham tashlasam bo'ladi, endi bekordan bekor tashlanman hozir. Hozir qancha prosmotr bo'ladi video bilmayman. Shunga qarab tashlamay turibman o'zim ham. O'tdan chaqab toshaylik. Вообще bermaydi. Aytdim, вообще bermaydi. O'tmaganingdami? O'tmaganingdami? Genshindan bitta 4 tali ochaylik, Genshindan. Hamma keyslarni eslab qoldim, ey. Blogga kirganimda 910 bo'lgan bo'lsa eslab qoldim, nima keyslar borligini, qayda turishini ham. Bilasanmi, birinchi shunaqa odamlar bor, birinchi qanday ko'tarish bilib olganda ular. Birinchi uni oching, aka, birinchi uni oching, uni oching deb oladida. Bekor o'tding-da. Bunaqa payt hech nima yordam bermaydi. Bo'ldi, tugadi. Tamom. Yarashamiz.